2023 yil Hyundai Tucson 23 900 ga. Moshinchamizni bitta o'zlaringiz ko'ringlar, ballonlari yangi, moshina абсолютно состояние si zo'r. Bu moshinamizni ayol kishi haydagan, aptekadan uyga, uydan aptekaga borgan, aptekada ishlagan u kishi. Moshinamiz juda ham zo'r. Qaranglar. Moshinamiz hech qayerga urilmagan, chapa bo'lmagan, airbaglari portlamagan. Moshinamiz ichlari кожа. Климат контроль lari bor, issiq sovuq qiladigan сиденья lari bor. Люки panorama. Moshincha nima deyapti? Moshina faqat 53 ming yurgan. Moshinamizni состояние si juda ham zo'r. Bu disklari ko'plarda kalpak bo'ladi, lekin bunda diska bor. Mashinamizni bitta o'zlaringiz ko'ringlar. Orqasidan. Такой необычный. You need lockbox keys? Hey, Mike. Mana mashinamizni bagajlarida 3 ta odam mana bu yerga qo'yishlari sig'adi. Mashinamiz juda ham zo'r. Короче, ko'p срочно kelib faqat gazini bosib, mashinalarni zo'r zo'rini haydab yurish kerak hayotda.